bandlik masalasiga yangicha yondashuv. Poytaxtimizning Yashnobod tumanidagi Ishga marhamat mono markazi. O'ziga xos me'moriy yechimga ega bo'lgan bu binoda ko'plab odamlarning muammolariga yechim topilmoqda. Aytaylik, siz biron kasbni o'rganib, kichik bo'lsa-da o'z biznesingizni yo'lga qo'yishni, yana ham aniqroq aytadigan bo'lsak, ro'zg'or tebratish uchun yetarli mablag' ishlab topmoqchisiz. Unda marhamat, bu markaz siz uchun. Bu yerda ishga joylashish va bandlik masalasi bo'yicha maslahat xizmatlari ko'rsatiladi. Fuqaro doimiy ishga ega bo'lmasa, ishsiz sifatida ro'yxatga olinadi. Ularga mavjud bo'sh ish o'rinlari taklif etiladi. Agar bordiyu sizga markaz tomonidan aytilgan ish ma'qul bo'lmasa, unda fuqaro o'zi yo'nalish tanlaydi va kasbiy malakasini oshirish bo'yicha o'quv kurslarida ta'lim oladi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev bu markazga tashrif buyurib, uning faoliyati va imkoniyatlari bilan yaqindan tanishdi. Sanoat, ishlab chiqarish sohalari rivojlangani sari zamonaviy dastgohlarda ishlaydigan yetuk mutaxassislarga talab oshib bormoqda. Prezidentimiz ayni masala bilan qiziqib, bu kasbga ehtiyoj ortgani bilan uni o'rganishga bo'lgan ishtiyoq qanday? Toker, frezerchi, texnolog bo'lish uchun sohaga yoshlar kirib kelmoqdami? Bu iqtisodiyotimiz rivoji va bandlikni ta'minlashda muhim o'rin tutishini aytib, o'qitish sifatini oshirish yuzasidan o'z tavsiyalarini berdi. Bular endi bir daqiqasi ham bekor o'tmas kerak-da. Bu noyob, murakkab, lekin butun umrga kasbda bu. Har bir shaxsga ertangi kuniga bir asos kafolatlangan daromad manbai bo'ladi. Shuning uchun o'rgatishni mukammal qilishlari kerak. Sanoatimiz sal to'xtab qolgan yillarda bu ehtiyoj bo'lmay qoldi-da. Ayniqsa yoshlar bunga kirmay qoldi. Endi hozir uni tiklash juda og'ir. Lekin bular sezyapti-ku tinglovchilaringiz. Hozir bunga e'tibor kuchayapti. Nimaga desangiz, korxonalar ochilyapti, tashkilotlar ochilyapti. O'zimizni qora ko'zlarda o'qitishlari kerak. 20 ta kasb o'qitilayotgan mazkur markazga Osiyo taraqqiyot banki grantlari asosida texnologiyalar olib kelingan. Unda yoshlarimiz talab yuqori bo'lgan kasb sirlarini o'rganishmoqda. Davlatimiz rahbari markazga tashrifi chog'ida mutaxassislar va tinglovchilar bilan samimiy muloqotda bo'ldi. Ular bilan fikr-mulohazalar almashdi. Rezalg kasbi oltin qo'llar deyiladi. Yana bu kasb yaxshi egallasa, qo'lidan hamma ish keladi, hamma joyda ish topiladi. Bu kasbga juda talab kuchli. Frezalash kasbi bu turli avtomobillarni yoki mashina sozligida, texnikada detallarga ishlov beradi. O'zbekiston Respublikasi bo'yicha qurilish jarayonlari rivojlanmoqda. O'sha miqyosda santexnika, sir asrorlarni mana shu markazimizda to'liq o'rgatiladi. Yaxshi santexnik hamma joyda kerak. Jarayon bilan tanishgan prezidentimiz bu tizimni yanada taraqqiy ettirish uchun qaror loyihasini tayyorlash. Toshkent shahrining har bir tumani va respublikamizning qator hududlarida xuddi shunday markazlar faoliyatini yo'lga qo'yish yuzasidan topshiriqlar berdi. Toshkentdagi eng zo'r markazlar kollejlarida har bir rayonda bittadan 3 oylik emas, 5 oylik vecherniy tashkil qilsa. Bu 240 ming aholiga juda kam. 11 ta rayonda xuddi shundaqa 2 oyda ichida darrovgina ochib 1200 ta tayyorlasa u 5 oyda 1 yilda 3000 ta bo'ladi. 1 yilda o'zida agar bitta kollejda 2 ta smena qilsak 3000 ta bo'lsa, 1 yil ichida 35 ming 30 ming odamni tayinlaymiz. Mana shu bizga dalda bo'ladi. Konkurs e'lon qilaslar. Bu narsani respublikaga tarqatish kerak. Samarqandda ham bu kerak, Andijonda ham kerak, Farg'onada ham kerak, Namanganda ham kerak. Odamlar kutib o'tiribdi. Diplom bersa, o'zi salgina borib pul ishlasa, oliygohga kirmoqchi bo'ladi. Texnikumga kirmoqchi bo'ladi. Kirsin. Mana men kechagi tibbiyot kollejini Ibn Sino texnikumi qilish deganimda nimaga medbrat bo'lib bola o'qimaydi? Bu esa o'qiyman, o'rganaman degan fuqarolarga o'ziga xos qiziqish, motivatsiya beradi. Chunki sertifikat olgan tinglovchi ertaga diplom olish uchun intiladi. Hozirda markazda xalqaro tajribalar asosida hamyurtlarimiz quyidagi yo'nalishlar bo'yicha kasb hunariga o'qitilmoqda. Qurilish sohasi bo'yicha g'isht teruvchi, suvoqchi, bo'yoqchi, gipsokarton ustasi, alyuminiy va zamonaviy profillar bilan ishlash mutaxassisi. Texnik soha bo'yicha kran operatori, elektrik, frezerchi, santexnik, payvandchi, mashina texnikalarini ta'mirlash ustasi. Xizmat ko'rsatish sohasi bo'yicha oshpaz, bosh ofitsiant, qandolatchi, sartarosh, tikuvchi, kosmetolog, bolalar enagasi va qariyalarni parvarishlovchi mutaxassislar shular jumlasidandir.
bitiruvchi qo'liga sertifikatini oldi. U o'z biznesini boshlash uchun qayerga murojaat qiladi? Qanday faoliyat boshlaydi? Bu borada ham ularga bir amaliy yordam ko'rsatiladimi? Tinglovchilarga aynan kurs davomida 22 soatlik tadbirkorlik asoslari bilimi beriladi. Bu bilim tarkibida huquqiy savodxonlik, moliyaviy savodxonlik, tadbirkorlik faoliyati bo'yicha biznes reja tuzish asoslari o'rgatib boriladi va kurs yakunida aynan sertifikatni olib o'zini hududiy bandlikka ko'maklashish markaziga murojaat qilib, ish beruvchi korxonalarini ish sharoit bilan tanishib, agarda aynan bizni tinglovchimizga ularning talabi yoki istaklari ma'qul kelmagan taqdirda o'zlari bitirgan kurs bo'yicha tadbirkorlik faoliyatlarini yo'lga qo'yish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Bu aynan biz tadbirkorlik faoliyati bo'yicha beradigan 22 soatlik bilim asoslari ularni o'zlarining shaxsiy tadbirkorliklarini yo'lga qo'yishga ko'maklashadi. Xorijda ishlash istagi bo'lgan ishsiz fuqarolarga chet ellarda ishlashga oid dastlabki ko'nikma va xorijiy tillar o'qitish taklif qilinadi. Markaz qoshida 6 ta xorijiy tilni, jumladan ingliz, turk, yapon, xitoy, koreys va rus tillarini o'qitish kurslari faoliyat yuritadi. Til ko'nikmalari va sertifikatni olgan fuqarolar ishga boradigan xorijiy davlat qonunchiligi, madaniyati va an'analari bilan yaqindan tanishtiriladi va ularga zarur psixologik xizmat ko'rsatiladi. Ushbu monomarkaz faoliyatida yana bir muhim ijtimoiy masalaga jiddiy e'tibor berilgan. Ya'ni xorijdan qaytgan mehnat migrantlarini tadbirkorlik kurslarida o'qitish va shu orqali bu faoliyat asoslari ko'nikmalarini qisqa muddatda ularga o'rgatish nazarda tutilgan. Bu monomarkaz davlat rahbarimizning tashabbuslari bilan barpo etilgan bo'lib, parlamentga bo'lgan hujjatlarida 2 ta asosiy masala: aholini ijtimoiy himoya qilish konsepsiyasini ishlab chiqish va kambag'allikni kamaytirish dasturini asosiy vazifalar qilib oldimizga qo'yildi. Mana bugungi monomarkaz faoliyati aynan shu 2 ta masalaning amaldagi ijrosi sifatida bu markaz o'z ishini boshladi. Bugungi kunda faoliyatimiz boshlaganiga qisqa muddat bo'lsa ham 500 dan ziyod fuqarolar murojaat qildi. Bularning ichida 65% xotin-qizlar tashkil etadi. Dars jarayonini ingliz tili, rus tili va tadbirkorlikka o'qitish asoslarini ham fanga kiritganmiz, chunki ko'pgina xotin-qizlarimiz o'zlarining oilaviy bizneslarini ochib, hunar o'rganib, bugungi kunda ijtimoiy iqtisodiy ahvollarini yaxshilash maqsadida mana shunday o'zlarini band qilishga mana shu markaz sababchi turtki bo'lmoqda. Umumiy qiymati 49 milliard so'm bo'lgan mazkur markaz faoliyat boshlashi bilan 121 ta odam doimiy ish joyiga ega bo'ldi. E'tiborlisi, markaz bir yilda 5600 nafar fuqaroni qabul qilish hamda kasbga o'qitish imkoniyatiga ega. Qiziqishi bor, lekin o'qish uchun imkoniyat yo'q. Aynan mana shunday fuqarolar bu yerda kasbga o'rgatiladi, o'qitiladi hamda bandligini ta'minlashga yordam beriladi. Markaz faoliyat boshlagandan beri 5 oy vaqt o'tgan bo'lsa, bu yerda 300 nafarga yaqin hamyurtlarimiz turli kasblarga o'qitildi. Buni O'zbekiston Respublikasi prezidentining Oliy Majlisga yo'llagan murojaatnomasida kambag'allikni bartaraf etish borasida ilgari surgan hayotiy g'oyalarning amaliy ifodasiga qiyoslash mumkin.